Assalomu alaykum. Demak, biz Panji akani davolashda davom etyapmiz. Bizning storimizdan keyin mana klinika, Glavmed Center klinikasi bizga svязga chiqdi. Biz ham hissamizni qo'shaylik, iltimos sizlardan deb biz olib keldik. Bugun полностью hamma jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Ahvollari qanaqa deb, в общем, o'zlaringiz ko'rasizlar. Ketdik. Shuhrajon, assalomu alaykum. Kutganingizda mana olib keldim, yozuvdingiz. Keldik, bugun xudo xolasa vez protsedurasini ko'rsatib o'tamizda, nasib bo'lsa. Ha, xudo xolasa o'sha kechagi kompyuterli tomografiyadan keyin qilinadigan muolajalarimiz bugun UZIlardan o'tkazamiz, kompleksli UZIdan. Terapevt ko'rigidan, urolog ko'rigidan o'tkazamiz, endokrinolog va bellarda hozir muammo bo'lgan bo'yicha neurolog, travmatolog ortopediyashlarini o'tkazamiz. Xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha yordamni ko'rsatamiz va umidvor. Boshladik bo'lmasam. Ketdik. Davay. Qanaqa jarayonlar boshladik Panji akaga? Hozir Panji akada shu qorin bo'shlig'ida va sal pastroq siydik yo'llarida muammo bo'lgani uchun hozir birinchi bo'lib urolog vrachimiz UZI apparatida tekshirib ko'rmoqchi. Действительно анемия. Анемия. Да, надо сдать. Да, без анализа, конечно, мы диагноз не можем утвердить. Bo'ldi. Самое главное знать группу крови. Agar qon kerak bo'lsa, qon beramiz. Men o'zim lично tayyorman. Qonim ko'p meni. Mana bu, mana Norbek beradi qon. Hammamiz tayyormiz agar guruhimiz to'g'ri kelsa. Даже Shuhrat tayyor qon berishga. Misolda, mana даже bu kishi tayyorda. Siz ham berasiz qon. Ko'ryapsizlarmi? Butun personalimiz bilan agarda yordamimiz tegsa, biz tayyormiz. Hozir Panji aka tekshirib ko'ramiz sizni, palpasiya qilib ko'ramiz, qorin bo'shliqlaringizni o'lchab ko'ramiz, davlengizni o'lchab ko'ramiz. O'shanga qarab turib, sizda bu yoqda tayyor tomografiyalar bor ekan, UZIlaringiz bor ekan. Bu yoqda o'zgarishlar bor. Sizga hozir hammasini podrobno tushuntirib beraman. Xo'pmi? Shuhrajon, men terapevtga hozir fikrlarini bildirdilar. Endi qayerga boramiz hozir? Endi hozir kecha kompyuterli tomografiya qilishimizda zaключениесida yozilganki, yana bir qismi bularda позвоночник, bel sohasida muammo bor deb yozilgan. Shu sababli hozir bel muammosi bo'yicha ortoped vrachimiz yoki neurolog vrachimizga uchrashishimiz mumkin. Beldagi og'riqlar qachondan beri bezovta qiladi? Belingizda o'zgarishlar ko'rsatyapti-da. 2 oy bo'ldi. Undan